New Uzbekistan teleloyihasining bu galgi mehmoni Janubiy Koreyaning yetakchi kompaniyasi, O'zbekistondagi top 100 xorijiy investorlarning biri. Bomi Engineering Construction prezidenti janob Kim Dok-yong Toshkentda 120 million dollarlik biznes markaz loyihasini amalga oshirgan Koreya kompaniyasi raisi bilan yangi O'zbekistondagi ishbilarmonlik muhiti, 5000 ish o'rni va 100 yil davomida O'zbekiston bilan birga rivojlanish maqsadi haqida suhbatlashdik va janob Kim bizga investorlar bilan ishlashda O'zbekiston prezidenti yo'lga qo'ygan o'ziga xos yondashuvlarni tahlil qilib berdi. Janob rais, avvalo O'zbekistonga xush kelibsiz. Kompaniyaning O'zbekistondagi birinchi investitsiyaviy loyihasini muvaffaqiyatli deb atasak bo'ladi. Loyiha qiymati 120 million dollar, zamonaviy va yuqori texnologiyali biznes markaz. Xo'sh, siz rahbarlik qilayotgan kompaniya nima uchun aynan O'zbekistonni investitsiya lokatsiyasi sifatida tanladi? 보미건설은 지난 7년 전에 2018년 미르제프 대통령님의 Bomi Construction kompaniyasi 7 yil avval, ya'ni 2018-yilda O'zbekiston iqtisodiyotini rivojlantirish yo'lidagi Prezident Shavkat Mirziyoyevning qat'iy irodasi hamda iqtisodiy islohotlar siyosatiga ishonch bilan mamlakatga investitsiya kiritishni boshlagan edik. Natijada bugun Bomi Finance Center majmuasi barpo etildi. Investitsiya hajmi 120 million dollar. Biz kelajakda ham investitsiya loyihalarini amalga oshirishda davom etamiz. 우즈베키스탄에서 투자자가 어떤 매력을 가지고 있느냐고 그렇게 단도직입적으로 물으시면은 Fikrimcha, O'zbekiston ulkan o'sish salohiyatiga ega, to'g'ri yo'naltirilgan investitsiyalar bilan katta rivojlanishga erishishi mumkin bo'lgan mamlakat. Shuning uchun men albatta O'zbekistonga sarmoya kiritish kerak deb hisoblayman. 예, 그렇습니다. 지금 말씀하신 대로 최첨단의 건물을 지었습니다. Biz bu yerda zamonaviy bino qurdik. Loyihada Toshkentning dinamikasi va yirik moliyaviy markaz, New York me'morchilik uslubini uyg'unlashtirishga harakat qildik. Markazda samarali boshqaruv tizimini joriy etib, New York va Seul darajasidagi xizmatlarni ko'rsatmoqchimiz. Biz taxminan 120 million dollar sarmoya kiritdik, lekin kelajakda uning iqtisodiy qiymati 1 milliard dollardan ham oshadi deb o'ylayman. Xabaringiz bor, janob rais, 2017-yildan boshlab Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonni dunyoga ochdi. Mamlakat yopiq iqtisodiyoti dunyoga ochildi va bugun biz tahlillarga e'tibor beradigan bo'lsak, o'sha vaqtdagi 60 milliard dollarlik iqtisodiyotimiz 130 milliard dollargacha o'sdi. Buni katta sakrash deb ayta olamiz va umuman iqtisodiy jihatdan biz 10 yil avval ham tasavvur qilib bo'lmaydigan ko'rsatkichlarni bugun guvohi bo'lyapmiz. Masalan, o'sha 10 yil avval hatto valyuta konvertatsiyasini to'g'risi ochiqni aytganda tasavvur qilish qiyinroq edi. Umuman mana shu mamlakatdagi iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichlarini siz ekspert sifatida qanday baholaysiz? 정확하게 O'zbekistonga ilk safarim taxminan 2008-yil sentyabrda bo'lgan. 것 같습니다. 2008년도에 첫 방문을 했을 때는 그냥 한번 관광으로 O'sha yili men do'stlarim taklifi bilan kelganman, ya'ni shunchaki qisqa safar edi. 2015-yilda esa O'zbekistonga biznes rejasi bilan qaytdim, ammo o'sha vaqtda O'zbekistonda xorijiy investitsiyalarni jalb qilish tizimi yo'q edi. 2018-yil boshida Tashkent City Park loyihasi e'tiborimizni tortdi. Shu tariqa biz O'zbekistonga investitsiya kiritishni boshladik. 할 만큼 그런 시스템이나 제도가 갖춰져 있지 않았습니다. 그러다가 2018년도 초에 이 타슈켄트 시티 파크 이 프로젝트가 저희한테 권유가 돼지고, 네, 아까도 처음에 왜 투자를 하게 된 투자 동기에서도 제가 답변을 말씀을 드렸듯이 Men O'zbekistonga investitsiya qilganimning sababi valyuta bozorining erkin shakllanishi mumkinligiga ishonch paydo bo'lganim. Avval esa o'ylagan edimki, bu tizim hech qachon erkinlashmaydi. Bu jarayon amalga oshmasa kerak degan fikr ham bo'lgan. 2015-yilda O'zbekistonga kelganimda odamlar valyutani qora bozorda ayir boshlashardi. Ammo 2017-yilda Prezident Mirziyoyev valyuta bozorini liberallashtirdi. Erkinlashtirdi. Bu qaror O'zbekiston iqtisodining yangi bosqichini boshlab berdi. Shu o'zgarishni ko'rib men O'zbekiston endi iqtisodiy rivojlanishni boshlayotgan, rivojlanishga qodir davlat degan xulosaga keldim. 그걸 보면서 우즈베키스탄은 이제 경제 개발이 시작되는 나라다.
경제 개발이 할 수 있는 나라다. Bu juda katta tarixiy o'zgarish bo'ldi. Haqiqatan ham bu tarixiy islohot edi, inqilobiy qaror edi. Bu butun mamlakat iqtisodiy muhitini o'zgartirdi. Shu paytda men aniq ishonch hosil qildimki, O'zbekiston yangicha yo'ldan ketadi. O'shanda o'yladim, bunday mamlakatga investitsiya kiritish lozim. Prezident Shavkat Mirziyoyevning iqtisodiy rivojlanishga qaratilgan aniq va kuchli rejalarini inobatga olib, biz O'zbekistonga sarmoya kiritishimiz kerak degan qarorga keldim. 투자를 해야 된다고 생각했습니다. Siz ilk bora O'zbekistonga 2008-yilda kelgan ekansiz, ya'ni qariyb 20 yil avval. Va o'sha birinchi bor kelganingizdagi hamda bu galgi tashrifingizdagi O'zbekiston qanday o'zgarishlarni alohida qayd etgan bo'lardingiz? 그 2008년도하고 지금하고를 비교해 보면은 2008-yil bilan hozirgi davrni solishtirsak, juda katta o'zgarishlarning guvohi bo'lishi mumkin. Koreyada bir maqol bor: 10 yilda daryo ham o'zanini o'zgartiradi degan. O'zbekiston ham 10 yil ichida tubdan o'zgardi, butunlay o'zgardi. 2008-yilda kechki soat 6 dan keyin shaharda deyarli odam qolmasdi. Yo'llarda mashinalar bo'lmasdi. Metro bo'm-bo'sh bo'lardi. Hozirchi, hozir butun shaharda hayot qaynoq. Kechqurun odamlar ko'chada sayrga chiqadi, faol hayot kechirmoqda. Metro ham juda gavjum. Bular katta o'zgarishlar natijasi albatta. 저녁에 되면은 모든 사람들이 길거리에 나와서 이렇게 생활을 하고 있고, 지하철도 아침 저녁 출퇴근 시간이 번잡할 정도로 이렇게 변화되었습니다. 예, 저는 아까도 말씀드렸듯이 Men Koreya Respublikasining fuqarosi sifatida albatta o'z yurtimni yaxshi ko'raman. 정말 우즈베키스탄을 대한민국 이상으로 Lekin O'zbekistonga Koreyadan ham ko'proq mehr qo'yganman. Shu sababdan ham tabiiyki katta hajmdagi investitsiya kiritdik. Shu bois yarim yilda bir kelaman. Bu faqatgina ish yuzasidan emas, balki mamlakatdagi o'zgarishlarni o'zim ko'rib, kelgusidagi investitsiyalar rejasini belgilash uchun ham zarur. 일단은 한 3개월에 한 번 올 때도 있었던 것 같습니다. 지금 우즈베키스탄의 미르지예프 대통령님이 Bugun prezident Mirziyoyev iqtisodiy islohotlarni amalga oshiryapti. Iqtisodiy o'sish, modernizatsiya va rivojlanishga qat'iy intilish. Shu bois ishonchim komilki, prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonni keyingi 10 yil ichida Koreya singari kuchli iqtisodiy davlatga aylantiradi. Shu bois men investitsiya kiritishda davom etaman. 있습니다. 그래서 저는 계속 투자해 나갈 겁니다. Bugun kompaniyangiz O'zbekistonga investitsiya kiritish bo'yicha top 100 investor ro'yxatida. Bizga qiziq, keyingi loyihalar qanday bo'ladi? Qancha investitsiya kiritiladi va bu mamlakat iqtisodiyotiga qanday turtki beradi, ta'sir qiladi? 근로자들이 약 500명에서 700명 정도 출근을 했습니다. Biz O'zbekistondagi 100 ta yirik investorlar qatoriga kiramiz va yana bir bor ta'kidlayman, Bomi Finance Center loyihasidan olingan foydani yana O'zbekistonga qayta sarmoya sifatida yo'naltirishni rejalashtiryapmiz. Investitsiyalar hajmi 120 million dollardan ortadi. Ish o'rni soni esa 1000 nafar yetadi deb o'ylayman. 지금 1억 2천만 불 투자한 금액보다 오히려 투자 금액이 더 늘어날 거기 때문에, 그리고 이 BFC 공사를 하면서 제가 그 BFC loyihasi davomida men O'zbekiston qurilish materiallari sanoatida katta potensial borligini ham payqadim. Shuning uchun ushbu loyihadan olinadigan daromadni qurilish materiallari ishlab chiqarish tarmog'iga yo'naltirishni rejalashtiryapmiz. Masalan, shu sohada yangi korxona ochib, ichki bozorni ham, keyinchalik eksportni ham rivojlantirishga hissa qo'shmoqchimiz. Yana Samarqandda Shirin City loyihasi, shuningdek qayta ishlash sanoatiga ham sarmoya kiritamiz. 한국에서 투자를 할 수 있도록, 예를 들면은 뭐 특별히 사마르칸트를 왜 선택했느냐기보다 Samarqandning ajoyibligi va o'ziga xos dinamikaga egaligi meni hayratga soldi. Shu bois Shirin City turar joy loyihasiga sarmoya kiritishga qaror qildik. Bu loyiha uy-joy qurilishi bilan bog'liq va prezident Shavkat Mirziyoyev har yili 120 mingta uy-joy qurish vazifasini qo'ygan. Biz ham bu tashabbusga o'z hissamizni qo'shishimiz kerak deb hisobladik. 만호의 주택을 짓자고 말씀을 하셨기 때문에 주택 사업에 저희가 일조를 좀 해야 되겠다. 투자를 계속 이제 그걸 하고 이러면은 Umuman kelajakda 5000 ish o'rni yaratadigan loyihalarni yo'lga qo'yishni rejalashtiryapmiz. 스스로 만들어 가겠습니다. O'zbekiston prezidenti xorijiy investorlar uchun mamlakatda hamma eshiklar ochiqligi haqida ko'p bora to'xtaladi. Siz O'zbekistonda biznes boshlab, bunga ishonch hosil qildingizmi?
Men buni prezidentning o'zidan Xalqaro investitsiya forumi va xorijiy investorlar kengashidagi nutqida eshitdim. Prezidentning qat'iyati sabab biz yangi tashabbuslarning natijasini qisqa fursatlarda amalda his qila olamiz deb ishonaman. Prezidentning o'zi tadbirkorlar bilan to'g'ridan to'g'ri muloqot qilishi bu O'zbekistonning o'ziga xosligi. Men boshqa mamlakatlarda bunday holatni ko'rmaganman, hatto Koreyada ham. Bu O'zbekistonning katta afzalligi. Bomi Construction kompaniyamiz hozirda Afrikada, Keniya, Janubiy Sharqiy Osiyoda, Vyetnam, shuningdek Mo'g'uliston va O'zbekistonga investitsiya kiritgan. Koreyaning o'zida ham prezident ishtirokida biznes forumlari deyarli o'tkazilmaydi. Xuddi shuningdek boshqa mamlakatlarda ham prezidentning bevosita raisligidagi forumlarga guvoh bo'lmaganman. Prezident Shavkat Mirziyoyev Koreyaga tashrifi chog'ida shaxsan o'zi davra suhbatiga rahbarlik qilgan va tadbirkorlarni tinglagan edilar. Bu yerda ham biznes forumini bevosita boshqarib, tadbirkorlarning fikrlarini eshitdilar va o'sha zahotiyoq bosh vazir o'rinbosarlari hamda vazirlarga aniq topshiriqlar berdilar. Menimcha aynan mana shu yondashuv O'zbekiston iqtisodiyotini yuksaltiradigan harakatlantiruvchi kuch. 저는 오늘 그 개관식을 하면서 제가 인사말을 하면서 한국에 오신 Koreyadan kelgan do'stlarim bilan suhbatlashsam ham shunday deyman. O'zbekiston imkoniyatlar mamlakati, Toshkent esa jozibali shahar. Agar hozir O'zbekistonga, xususan Toshkentga investitsiya qilmasangiz, keyin afsuslanasiz. Butun umr pushaymon bo'lasiz. Shuning uchun hoziroq investitsiya qiling deb ularga murojaat qilaman doim. 말씀드렸습니다. Xabaringiz bor, O'zbekiston prezidenti Nyu-Yorkka amaliy tashrifi davomida Koreya prezidenti bilan muloqot qildi va bu muloqotda bizni e'tiborimiz tortgan bir muhim kelishuvga erishildi, ya'ni ikki davlat o'rtasida texnologik va sanoat masalasidagi dastur ishlab chiqilishi, bu bo'yicha hamkorlikni yangi bosqichga olib chiqish masalasi. Mana shunday dasturlarning ahamiyatini qanday baholagan bo'lardingiz? 그렇습니다. 그 사실은 우즈베키스탄은 Albatta, O'zbekiston prezidenti tashabbuslari va siyosatini yaqindan kuzatib boraman. Agar Koreya va O'zbekiston o'rtasida texnologiya va sanoat sherikligi dasturi amaliyotga joriy qilinsa, 10 yildan so'ng O'zbekiston texnologiyada Koreya bilan raqobat qila oladi. Men bunga ishonaman. 지고 이렇게 하면은 제가 아까 말씀드렸듯이 10년 안에 대한민국을 뛰어잡을 수 있는 기술 집약을 할 수 있는 그런 나라로 우즈베키스탄이 변해갈 수 있을 거라고 저는 확신합니다. Kompaniyaning O'zbekistondagi endigi maqsadlari nimalardan iborat? 예, 그 우즈베키 속담에 빨리 가려면 혼자 가고 멀리 가려면 함께 가자고 하는데 Bir maqol bor. Uzoqqa borishni istasang birga yur. O'zbekistonga investitsiya kiritayotganimizda maqsadimiz tezda foyda olish emasdi. Agar faqat daromad istagida bo'lganimda bino qurib, uni sotib Koreyaga qaytgan bo'lardik. Ammo bunday yo'lni tanlamadik. Aksincha, O'zbekistonda qolishni tanladik. Biznesni kengaytirib, olingan daromadni yana to'liq O'zbekistonga qayta investitsiya qilish va mamlakat iqtisodiyoti bilan birga rivojlanadigan kompaniyaga aylanmoqchimiz. Yangi O'zbekistonni barpo etishda hamkor bo'lish va uzoq muddatli rivojlanishga hissa qo'shadigan biznesni yo'lga qo'yish kerak deb hisoblayman. O'zbekistondagi eng katta maqsadim 100 yil davomida O'zbekiston bilan birga rivojlanadigan kompaniya tashkil etishdir. 목표입니다. Janob rais, samimiy suhbat uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Umid qilamiz, ishonamiz siz bilan yangi loyihalarda, yangi bosqichlarda yana tahlillar bilan uchrashib, suhbatlashamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. 감사합니다. Katta rahmat. Kamsahamnida. 감사합니다.